Salomlar bilan Timur. Bugungi videoda internet qanday ishlashini oson tilda tushuntirib berishga harakat qilaman. Biz 100 ming bo'lishimizga ozgina qoldi. Shunga sizlarning yordamlaringiz kerak. Shu songa tezroq chiqishimiz uchun agarda obuna bo'lmasdan turib ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Juda ham katta yordam qilgan bo'lasiz. Biz boshladik. Hozir siz ko'rayotgan mana shu videom Google'ni serverlaridan chiqib, minglab kilometrlarni bosib, sizning telefoningizga yoki kompyuteringizga yetib kelyapti. Mana shu siz ko'rayotgan hozirgi mana videoim Google'ni serverlarida saqlanyapti. Lekin qanday qilib o'sha video sizning telefoningizni yoki kompyuterizni topib boradi. Buni o'zi aslida osonlikcha tasvirlab berish mumkin. Masalan, o'sha video Google'ning serverlaridan antenna orqali Sputnikka yetib boradi-da va Sputnikdan keyin sizning telefoningizga yetib keladi yoningizdagi sotuv vishka orqali. Lekin buni qilib ma'lumot jo'natish noto'g'ri hisoblanadi, chunki Sputnik bizlardan juda ham uzoq joylashgan. Toki u ma'lumot Sputnikka yetib borib, yana sizning telefoningizga kelgunigacha juda ham ko'p vaqt o'tib ketadi. Siz unchalik kutib tura olmaysiz. Agarda bu video sizning telefoningizga Sputnik orqali yetib kelmasa, qanday yetib keladi unda? Esizdami, mobil telefon qanday ishlaydi degan videoda har bitta yer yuzidagi kontinent bir-biri bilan optik tolali kabellar bilan ulangan okeanlar tagidan deb aytgandim. Ana o'sha optik tolali kabellar Google'ning serveri bilan sizning kompyuteringizga yoki telefoningizga ulangan aslida. Telefonimga hech qanaqa sim ulanmagan-ku deb savol bersangiz agar, men sizga bunaqa javob beraman. Telefoningiz internetga yoki da Wi-Fi router orqali ulangan yoki da yoningizdagi sotuv vishka orqali ulangan. O'sha sotuv vishka ham Wi-Fi router ham optik tolali kabellarning umumiy tarmog'iga ulangan. Hozir siz ko'rayotgan video Google'ning serverlarida saqlanyapti. Server yanada tushunarli bo'lishi uchun biz har kun ishlatadigan flash yoki SSD bor-ku, ana shunaqa SSD dagi narsada bizlarning mana shu videomiz saqlanadi u yerda. Lekin biz qanday qilib o'sha serverdagi SSD diskning ichida saqlanadigan videoga dostup olamiz? Bu narsani tushunib olishingiz uchun siz IP adres degan narsani tushunib olishingiz kerak birinchi navbatda. Hammamizning xudoga shukr uyimiz bor. Masalan, sizning uyingizga pochta yoki bironta xat kelishi uchun o'sha xat uyingizni adresi bo'yicha topib boradi, to'g'rimi? Ya'ni sizning yashash joyingizni manzili bor. Xuddi shunaqa qilib har bitta qurilmani, device'ni, kompyuterni, routerni, serverni o'zini adresi, ya'ni manzili bor. Uni nomi IP adres deyiladi. Masalan, siz YouTube veb-saytiga kirmoqchisiz. Ana shu YouTube'dagi saqlanadigan barcha videolar katta serverda saqlanadi Amerikada va o'sha serverni ham o'zini IP adresi bor, sonlar ko'rinishida. Lekin odamlarga o'sha saytlarni manzilini son ko'rinishida eslab qolish qiyinroq. O'shaning uchun ham o'sha sonlar nom bilan almashtirilgan. Masalan, youtube.com. Eslaringizdami, oldinlari hali mobil telefon rivojlanmagan paytda telefonni knijka ishlatardik. Har bitta odamni raqami yozib qo'yilgan. Hozir esa telefonimizda kontakt bor. Har bitta odamni kontaktini yozib qo'yamiz. Ya'ni nomeri mana shu, ismi mana shu deb. Chunki nomerni o'zini eslab qolish qiyinroq. Internetda ham xuddi shunaqa tizim. Masalan, biz YouTube ga kirmoqchi bo'lsak, biz youtube.com deb yozamiz. Sonlarni yozmaymiz-ku, to'g'rimi? Chunki uni adresi aslida sonlar. Lekin internet qayerdan biladi youtube.com qaysi IP adresga tegishli deligini. Ana shu paytda internet o'zini katta telefonning kitobchasiga murojaat qiladi. Har bitta veb-saytni IP adresi yozilgan. Uni nomi DNS server deyiladi. Endi misol, aytaylik siz youtube.com deb yozdingiz, o'sha paytda brauzeringiz DNS serverga murojaat qiladi. DNS server keyin o'sha youtube.com ni IP adresini topib beradi. IP adresi topilgach, sizni brauzeringiz Google'ni serverlariga murojaat qiladi. Google'ni serveri ushbu murojaatni olgandan keyin serverdan ma'lumot yorug'lik signallar ko'rinishida chiqa boshlaydi. Ana shu ma'lumot optik tolali kabellar orqali sizning telefoningizga yetib borgunigacha minglab kilometrlarni bosib o'tadi. Tog'larni ustidan, okeanlarni tagidan, mana shunaqa. Mana bu animatsiyada esa kema yordamida o'sha optik tolali kabellar okeanlar tagidan o'tkazilishini ko'rishingiz mumkin. Kemadagi maxsus qurilma suvni tagiga tushib, ushbu kabelni okeanni tubidan qanday o'tkazayotganini ko'rib turibsiz. Ana shu okeanni tagida yotgan optik kabellar hozirgi internetni orqa miyasi desa ham bo'ladi. Yorug'lik signallari esa o'sha optik kabellar orqali okeanlar tagidan o'tib bizni davlatimizni milliy operator stansiyasiga yetib keladi. O'sha ma'lumot milliy operator stansiyasidan optik tolali kabellar orqali chiqib sizni routeringizga yetib keladi. Routeringiz esa o'sha yorug'lik signallarini qabul qilib oladida, uni elektron signallarga konvertatsiya qiladida va sizni kompyuteringizga Ethernet kabel orqali yetkazib boradi. Agarda siz internetni telefoningizda LTE orqali ishlatadigan bo'lsangiz agar, o'sha yorug'lik signallari optik tolali kabellar orqali sizni yoningizda bo'lgan sotuv vishkaga yetib keladi. Sotuv vishka esa o'sha ma'lumotni olib elektromagnit to'lqinlarga konvertatsiya qiladida va sizni telefoningizga yetkazib boradi. Hozir siz ko'rayotgan ushbu video Google'ning serveridan raqamli ma'lumot sifatida yetib kelyapti, ya'ni nollar va birlar ko'rinishida. Ana shu video sizning telefoningizga tezroq yetib kelishi uchun o'sha nollar va birlar
ular 3ta qatlamga, ya'ni 3ta bo'limga bo'lingan. Va o'sha 3ta bo'lim har xil kabel yo'llari orqali sizni telefoningizga yetib keladi. Ular hammasi bitta kabel orqali kelishi shart emas. Nega? Ko'chada mashinalar bilan probka bo'lib qoladi-ku. Ana o'sha probka bo'lgan paytda biz har xil mahallalar oralab boramiz-ku manzilga tezroq yetib borish uchun. Ma'lumot ham xuddi shunaqa. Probka kam bo'lgan kabellar orqali yetib boradi. O'sha ma'lumot sotuvchi vishkaga yetib kelgandan keyin hammasi birlashadi-da va sotuvchi vishka keyin o'sha ma'lumotni elektromagnit to'lqinlarga o'zgartiradi-da va sizni telefoningizga yetkazib boradi. Telefoningiz o'sha elektromagnit to'lqinlarni qabul qilib olgach, uni video ko'rinishiga konvertatsiya qiladi-da va sizga keyin ekranida ko'rsatib beradi. Agarda siz uyingizdagi turgan routerga ulangan simni olib, ushlab, mana qilib tortib boraversangiz, teoretikiski o'sha Google'ni serverlariga yetib borishingiz kerak, faqat teoretikiski. Mana shunaqa qilib internet ishlaydi do'stlar. Umid qilamanki, mana shu video sizni bilimingizni ozgina bo'lsa ham oshirishga hissa qo'shgan bo'lsa, sizdan bitta like, bitta kommentariy va kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ushbu kanalda gadjetlar va texnologiyalar haqida video chiqadi. Sizlar bilan Timur Xatamov, AKA Timline. Keyingi rolikda ko'rishguncha.